Mavzu o'tkir ichak infeksiya kasalliklari. Har bir inson bu hayotda bu kasallikka duch keladi. Bu yo'g'on ichak infeksiyalari, shu jumladan dizenteriya, stafilokok infeksiyalari va o'tkir ichak infeksiyalariga bo'linadi. Patogenga bog'liq holda ichak infeksiyasi turli vaqtlarda davom etishi va o'zgaruvchan og'irlik belgilarini bo'lishi mumkin. İçak infeksiyasining sabablari infeksiyon manbayi ichimlik suvi, yomon yuvilgan sabzavotlar va mevalar bo'lishi mumkin. Ular infeksiyalar va hasharotlarni olib yuradi. Ayniqsa kasallikning kelib chiqishi uchun xavfli davr yoz, issiqlik fasli hisoblanadi. Bu faslda qiziluvchan mevalar, sabzavotlar, qurt hasharotlar, bakteriyalar unga yopishadi. Oshqozon va ichaklarga kiradi, ko'payish jarayoni boshlanadi. Bu inson tanasida har xil nosozliklarga kelib chiqadi. O'tkir yuqumli ichak kasalliklarida kasallik qo'zg'atuvchilarining manbayi bemor va bakteriya tashuvchilar hisoblanadi. Ular qo'zg'atuvchilarning tashqi muhitiga asosan o'zlarining axlatlari bilan chiqaradi va atrof muhitni shu kasalliklarning qo'zg'atuvchilari bilan ifloslantiradi. O'tkir ichak kasalliklarining yashirin davri bir necha soatdan 21 kungacha davom etadi. Aksariyat o'tkir ichak kasalliklari bemorda holsizlikni keltirib chiqaradi. Bemor o'z vaqtida shifokorga murojaat etmasa, bu kasalliklar o'zidan o'zi qolgan asoratlarni keltirib chiqaradi. Ichaklarning faoliyat buzilishi, ichakdagi yaralardan qon ketishi, ichak devorlarining teshilishi, o'tkir buyrak yetishmovchiligi kabi asoratlar kiradi. Va ba'zida bu asoratlar bemorning o'limiga sabab bo'ladi. Bu kasalliklarni oldini olish shaxsiy gigiyenaning roli juda katta rol o'ynaydi. O'tkir yuqumli kasalliklarni iflos qo'l kasalliklari deb bejizga aytmagan. Ovqatlanishdan oldin hojatxonadan so'ng qo'llarni sovunlab yuvish, tirnoqlarni o'z vaqtida olish, qo'llarni doimo pokiza saqlash, oilada o'z sochig'idan va to'y marakalarida esa shaxsiy rumolchadan foydalanish o'tkir yuqumli kasalliklarning rolini o'ynaydi. Dehqon bozorlarida, ko'chalarda sifatli kafolatlanmagan holda tayyorlangan salqin ichimliklar, sharbatlar, ayron va boshqa ichimliklarni iste'mol qilish ham o'tkir yuqumli kasalliklarni qayd etilishiga sabab bo'ladi. Shuni aytish joizki, salomatlikni asrash 10-15% tibbiyot xodimlarining xizmatiga bog'liq bo'lsa, 60% kundalik sog'lom turmush tarziga bog'liqdir. O'tkir yuqumli ichak kasalliklarining oldini olishda tashqi muhitga, ochiq suv havzalarini ifloslanishni oldini olish, shaxsiy gigiyena qoidalariga puxta amal qilish, sifatli suv va oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilish o'tkir yuqumli ichak kasalliklarini oldini olish garovi hisoblanadi. O'tkir ichak infeksiyalarining har xil mikroorganizmlarni qo'zg'atadigan, keng tarqalgan va ich ketishi organizmni zaharlanish, suvsizlanish bilan ta'riflangan kasallik hisoblanadi. O'tkir ichak infeksiyalari eng ko'p tarqalgan kasalliklardan bo'lib, grippdan keyingi 2-chi o'rinda turadi. Bu kasalliklar iqlim, issiq sharoitda ko'p uchraydi. Shu bilan birga bu kasallik bilan 2-7 yoshdagi bolalar ko'p kasallanadi. O'tkir ichak infeksiyasi bilan og'irgan bemorga bakteriya tashib yuruvchi sog'lom odam va hayvon kasalliklari manbayi bo'lishi mumkin. Yuqish yo'llari har xil bo'lib, ifloslangan suv, sut va sut mahsulotlari pishirib tayyorlanib qo'yilgan sog'liq rejimiga rioya qilmaslik hamda go'sht, baliq, sabzavot, boshqa mahsulotlarni sifatsiz saqlash natijasida yuqadi. Bu kasallikda og'iz orqali sifatsiz mahsulotni iste'mol qilganda va ichak o'tkir infeksiyalari zararlanishi yuzaga kelishi mumkin. Yosh bolalar shaxsiy gigiyena qoidalariga ota-onalar tomonidan yetarlicha rioya qilmaganda o'tkir ichak infeksiyalarini qo'zg'atadigan bakteriyalar oziq-ovqat mahsulotlaridan va odam organizmida yashar ekan u o'z-o'zidan zahar ajratadi va organizmni zaharlaydi. Og'iz orqali kirgan mikroblar me'dadan ingichka ichak va yo'g'on ichakka o'tadi. Ular parchalanganda ham zahar ajratib chiqaradi va zaharlarni ichak infeksiyalari shilliq pardasini yallig'lantiradi. Buning natijasida esa ichak funksiyasi buzilib, sutka davomida 3-4 marta suyuqlikda ich ketishi mumkin bo'ladi.